ustoz abom odamning mazhabi uning ustozidir degan edingiz bizning diyordagilar biz, biz hanafiy mazhabidamiz deyishadi men sizdan ba'zi masalalar hukmini boshqa mazhablarga ko'ra eshitsam shunga amal qilsam bo'ladimi masalan sizdan takbiri tahrimada tach, qo'lni quloqning yumshog'iga tekkizish bidatligini eshitganimdan keyin shunday qilmay qo'ydim bismillah vassalotu vassalam ala rasulloh yubad biz bu haqda juda ham e, ko'p javoblar berganmiz shu e, nimada o'zi aslida e, bizda eng katta bizdan talab qilingan narsa bag'ri keng bo'lish hozir e, bizdagi shu taassub masalan xalqni orasida bo'layotgan kelishmovchiliklarni asosiy nimasi shu bag'ri keng bo'lmasdan bitta narsada qotib olganimiz sababidan o'rtada kelishmovchiliklar kelib chiqadi aytadiki sen deydi mana sunnatga amal qilganing uchun hozir o'rtamizda to'palang chiqyapti deydi a o'sha to'palangni chiqarmasdan ho'p qilsang qilaver bu ham o'zini dalili bor bo'lgan masalan ummat tan olgan to'rtta mazhabni to'rtta mazhabni ummat tan oldi dedik har kuni aytamiz hammamiz shofiy hambaliy mazhab molikiy mazhab hanafiy mazhab deb mana haramga borib namoz o'qiganingizda yoningizdagi odam masalan shofiy odam namoz o'qiyapti hambaliy namoz o'qiyapti namozda turib ublan bu'g'ishib ketmaydiyu odam nega sen raf qilyapsan deb uni mazhabi boshqa deyiladi hammamiz bitta qiblaga qarab sajda qila olyapmiz hammamiz bitta imomga iqtido qila olyapmiz biz hanafiy bo'laylik shofiy bo'laylik ahli qiblamiz ahli qibla bo'lgandan keyin bir birimizni yaxshi ko'ramiz bir birimizga yordam beramiz ixtiloflashmaymiz modomiki uni qilayotgan narsani aslisi bor ekan qaysidir imom mushtahid o'sha narsani aytgan ekan o'shanga ergashdi o'shani qovlini olyapti o'shani gapini qilyapti u ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan qolgan meros bu yoqda hanafiy mazhabni qilayotgan odam ham Uh, imom abu hanifa rahimaullohni mazhabini olyapti abu hanifa ibrohim nahaiydan olgan ibrohim nahaiy ibn masuddan olgan ibn masud, masud rasulullohdan olgan bu ham bir uh, asli rasulullohga boradigan bir yo'l bunisi ham rasulullohga boradigan bir yo'l bu yerda hozir muammo nimada ikkita odam uh, bir birini mana shu mazhab talashib bir birini malomatlash uh, mana shunda biz bag'ri kengroq bo'lish bizni o'rtamizdagi ixtilobni ko'tarib yuborayotgan narsa shu bag'ri keng bo'laylik bir birimizni sig'diraylik o'shanda nega endi yonimizdagi odam masalan sunnatga amal qilaman deb boshqa mazhabni ishini qilsa biz albatta o'shanga urush e'lon qilishimiz kerak nimaga urush e'lon qilishimiz kerak ya'ni dalilga ergashayotgan bo'lsa shu odam masalan mana buxoriy rahimi sahihini o'qing qancha masalan hadislar ochiq masalan fiqhi bilan ochiq aytilgan endi odam shunga amal qilayotgan bo'lsa yoki bir ustozidan so'rab o'sha narsani masalan Iı, bir amal qilayotgan bo'lsa rafulida masalasini oling rafuledeendi vahobiylar chiqargan narsa deyiladi salafiylar qilayotgan yo'q uni mazhabi bor hambaliy mazhab shofiy mazhabni bu ummat tan olgan narsa bu to'g'ri hanafiy mazhab tomonidan u ish mansuf bo'lgan deb qaralinadi de. mansub bo'lgan shuning uchun hanafiy mazhabdagilar uni xato deb biladi qilmaydi bu ishni işte. lekin o'z navbatida bular ham hanafiylarni qilmayapsan sunnatni o'sha narsani qilish kerak bular ham qilmayapti deydi lekin bir biriga bir, bir, tosh otishni natijasida juda katta bir musibatlar kelib chiqadi bundan din dushmanlari mana shu ixtilofdan foydalanadi shuning uchun bizni ittifoqimizni ya'ni birlash birligimizni bizga ta'minlab berayotgan yagona narsa bag'ri keng bo'lishimiz biz kengroq qarashimiz kerak bir narsaga bir masalaga kengroq qarab bag'ri kengroq bo'layotgan bo'lsak oddiy mana haramdagi misol bizga juda yaqqol bir misol bo'ladi mana musulmonlar uh, ko'ryapsiz mana umra hajga borgan odamlar hech qanday urush janjal bo'lmayapti kim qaysi diyordan kelgan bo'lsa bitta qiblaga qarab namoz o'qiyapti bir paytlar o'qiyolmagan shunaqangi holat bo'lganki kabani o'zida to'rtta imom to'rt tomondan to'rt vaqt namoz o'qigan ya'ni bir jamoat hanafiylar o'qib bo'lsa undan keyin hambaliylar o'qigan keyin molikiylar keyin shofiylar alohida alohida o'qigan ana ixtilobni qarang lekin alhamdulillah hozir unaqang ixtiloflar yo'qoldi ummatda ancha birlik nima qildi o'sha narsalar mazhabdagi taassublar yo'qoldi mana misrda bir vaqtlar shofiy mazhabga amal qilmagan odamni o'ldirib dengizga otib yuborgan holatlari bo'lgan lekin azharga mana fiqi muqorin kirgandan keyin mana azhari sharif muborak bir madrasa u yer katta universitet mana dunyo tan olgan joy o'sha yerda fiqi muqorin degan bir moddadan dars qilinadi baiharda o'qigan talabalar bu narsani juda judayam yaxshi biladi ko'zlari ochiq bo'ladi ularni mana qaraydi haqiqatdan fiqqi muqorinni o'qigandan keyin fiqi muqorin degani solishtirma fiqi o'sha masalaga juda ham bag'ri keng bo'lib keng bir fikr bilan yondashishni o'rgatadi obimni bu uchun albatta mushtahid bo'lishing kerak degan narsa bilan hammani quflab masalan aqllarni ishtohotlarni quflab bitta narsaga qilaman degan narsa faqat odamlar o'rtasida savodsizlikni va urush janjalni chiqarayotgan narsadan boshqa narsa emas bu yoki bo'lmasa o'sha sunnatga amal qilaman degan odamlarni hammasini yo qamab yo uni haydab chiqarib yuborib yo'qol baring bu yerdan masjidimizga kelma bu yerga desa o'sha bo'ladi u yechim bo'ladimi endi u yechim bo'ladimi shu endi o'zimizni masalan yosh yigitlarni bor bu yerga kelma sen aynigansan sen fikring aynigan seni desa keyin nima qiladi u keyin o'sha ana shunday degan ulamolardan ko'ngli soviydi u odamlarni keyin shuning uchun bizni birlashtirayotgan narsa musulmonlarni birligini ta'minlab berayotgan narsa bag'ri islomiy bag'ri kenglik degan bir tushunchani kengroq tushunishimiz kerak modomiki uni bir mazhabi bor ekan uni bir qandaydir uh, imomni gapiga to'g'ri kelib amal qilyapti ekan qilaversin nima qilamiz yonimizdagi odamni biz, biz malomatlab ishoray e sababa qilding deb qo'lini ushlab sindirib tashlagan holatlari bo'lgan vaholanki fiqiy ixtilofli narsa bo'lsa ishoray e sababa qilishlik masalan unda aksar ulamolar buni bor degan ochiq hadislar kelgan buni qilishga endi yo'q degan odam uni qo'lini sindirish kerakmi uni yoki mana hanafiy mazhabdagi odam shofiy mazhabga amal qilgan odamga sen betohratsan torating yo'q seni sen betohratlar desa shofiylar bularga qarab turibsizlar betoratsizlar sizlar chunki shu şey, ayol kishini qo'lini ushlasalaring torat qilmay namoz o'qiysizlar chunki shofiy mazhabda ayol kishini qo'lini ushlashlik toratni sindiradi ular hanafiylarni de betohrat desa shoylar hanafiylar shofiylarni de betorat desa nima bo'ladi bu, bu o'rtada keyin bu qaysi aqlga qaysi ilmga to'g'ri keladiki bunaqangi qilib ummatni birlashtiraman deyish shuning uchun birlashtirayotgan narsa bizda bag'ri kenglik hatto shu darajagacha e, taassub shu darajagacha borganki hanafiy odam shofiiy ayolga uylansa bo'ladimi yo'qmi bo'lmaydi deyishgan bo'lmaydi buyurmaydi nikohi ba'zilar aytganki bo'ladi nasroniya ayolga qiyoslab qaraganda bo'ladi deyishgan ya'ni nasroniya ayolga kofir ayolga uylansa bo'lyaptiyu <laughs> har qalay bu shofiy ekan uylansa bo'ladi mana shunday masalalar ko'tarilgan o'z navbatida bu yoqdan ham keyin hanafiylarga nisbatan o'ta zulm gaplar gapirilgan keyin abu hanifa rohimallohni so'kishga tushgan keyin bular ular shofiyni so'kishga tushgan shofiy haqida hadislar to'qilgan yahruju muhammad min ummati muhammad ibn idris va vavu ashaddu min iblis degan hadislar ya'ni ummatimda muhammad ibn idris ismli odam chiqadi u iblisdan ham yomon bo'ladi deb xatarli bo'ladi deb muhammad ibn idris shafiiy rohimaulloh haqida shunaqa hadislar to'qib chiqqan odamlar ular ham bular haqida hadis to'qigan bular ham ular haqida hadis to'qigan orada qancha qancha urush janjallar bo'lgan va ummat mana shu bilan qancha bo'laklarga bo'linib ketgan bu ummatni birlashtirayotgan narsa mazhab birligi emas mazhab o'zi bir xil bo'lganda edi biz shu to'rtta mazhabni yoki o'nta mazhabni yo'qotib butun dunyo bir mazhab bo'lishi kerak deb targ'ib qilishimiz kerak edi nimaga endi bitta mazhabda biz ushlashimiz kerak deb targ'ib qilamiz vaholanki narigi davlatda boshqa butun dunyoda hamma har xil nimada amal qilyapti bizni birligimizni ta'minlab berayotgan narsa bizni musulmonligimiz birodarligimiz mo'minligimiz qiblamiz birligi mana shu bir birimizni ko'rsak salom beramiz mana kabaga borsak hamma bitta imomga iqtido qilib namoz o'qiymiz mana shu narsa shuning uchun ham yana takror aytamanki bizni musulmonlarni birlashtirayotgan narsa bag'ri keng bo'lish bag'ri keng bo'laylik ochilaylik biz ham e, bir uzoqroqdan bir teparoqdan yuqoriroqdan qarashni o'rganaylik bitta narsani bor ekan deb men tutgan narsani sen tutmading deb masalan men unga tashlaversam u ham qarab o'tirmaydi keyin u ham menga keyin tashlaydi so'kadi meni ham keyin yo yuzimga aytolmasa orqamdan gapiradi bu bo'lyapti ham mana shunaqangi narsalar shuning uchun e, ya'ni takror aytamanki biz bag'ri keng bo'lishimiz kerak agar qanchalik bag'ri keng bo'lsak inshaalloh yoshlarni tarbiyasiga ham ummatni birligiga ham olib kelayotgan narsa mana shu narsa bo'ladi qanchalik agar biz o'sha bag'ri kenglikni yo'qotib agar uchragan bizni fikrimizga to'g'ri kelmagan odamni tepalab uni tuflab tashlayversak bunday aytganda ana bu narsa keyin yomon natijaga olib keladi u keyin kimdandir borib ozuqa olishga o'tadi boshqalardan ilm o'rganishga o'tadi o'z o'zidan o'zini masjidini imomidan nafratlanishga olib keladi bu narsa orqasidan namoz o'qiylikmi o'qimaylikmi degan gaplar chiqadi keyin buni nima uchun chiqyapti o'sha narsa o'sha bag'ri keng bo'lmasligidan kelib chiqayotgan narsalar buni biz hammamiz yashab ko'ryapmiz ko'rdik ham buni yagona yo'li yo'qotayotgan yo'li bu taassubni yo'qotayotgan narsa ixtilofni yo'qotayotgan narsa bag'ri kenglik ya'ni bu masaladagi fiqqiy ixtiloflardagi bag'ri kenglik ixtilofni biz shu ixtilofli qabul qilishimiz kerak ixtilofni yo'qotaman demak yo'qotolmaysiz ixtilofni agar yo'qotish kerak bo'lganda bizdan oldingilar yo'qotar edi shuning uchun ham biz buni tushuntirish uchun doim masalalarda bu masala ixtilofli çün, masala deb boshlaymiz gapni nima uchunki tushunchali bo'lishimiz uchunki ixtilofli bo'ldimi bo'lingki bu masalada ish keng bu masalada boshqa gaplar ham bor agar ijmoiy masala bo'lsa masalan aroq haromligi ijmoiy masala cho'chqa go'shti haromligi ijmoiy masala ribo haromligi ijmoiy masala ana bunda birov ixtilof qilsa bu boshqa narsa ha bu ham nimanidir qilyapti demaymiz bu ijmoiy masala bu lekin ixtilofli masala bo'lsa ummatni ichida ixtilof bo'lsa mo'tabar imomlar ixtilof qilgan bo'lsa unga raddiya bergan odam xato qilgan bo'ladi nega sen hanafiy mazhabni tutyapsan deb bu shofidagi hanafiyni so'ksa va u ham buni so'ksa nima bo'ladi keyin o'rtada urush janjal bo'ladi to'palang bo'ladi kim zo'r bo'lsa o'sha zo'r chiqadi undan keyin buni yengilgan odamni ichida o'sha chu'g' bo'lib qoladi erta bir kun vaqti kelganda u yana yonadi mana shu narsa davom etaveradi shuning uchun bag'ri kenglik e, ummatni birligini ta'minlayoigan narsa mana shu muqorin degan solishtirma fiqqini biz o'rganishimiz kerak e, boshqa mazhablar ham bor mana shu narsalar boshqa mazhabga amal qilgan odam bizni dushmanimiz emas u hech qanaqangi bir e, terrorga yoki bir e, nimaga davlat to'ntarishga yoki bir shunaqangi e, bir odamlarni o'ldirishga qon to'kishga olib kelib sabab bo'layotgan narsa emas u narsa hech qachon bu narsa bir sabab bo'lmaydi bu narsaga bu noto'g'ri tushuncha bu agar bo'lsa man misrda shunday bo'lishi kerak edi mani misrga borib uh, ko'rgan odamlar biladi hamma mazhabda amal qilaveradi odamlar masjidda hech kim bir birini malomatlamaydi bitta oilada uh, to'rtta aka uka to'rtta mazhabda bizni bir ustozimiz bo'lardi o'zi hanafiy mazhabda edi ustoz uni akalari to'rtta aka uka ekan to'rtta mazhab ekan ya'ni o'shalar aka uka bo'lib yashayapti biz shunday ummatmizki agar biz bir yahudiya ayolga uylansak o'shanga bir chiroyli muomala qilib yashay olishimiz kerak nasora ayolga uylansak o'shanga chiroyli muomala qilib chiroyli oila bo'lib yashay olishimiz kerak bir yahudiy kishi bilan qo'shni bo'lsak chiroyli qo'shni bo'la olamiz bitta masjidda namoz o'qisak nechta mazhab bo'lsak ham bitta imomga iqtido qilib namoz o'qiy oladigan ummatmiz biz nimaga bunchalik darajada tor olib turib biz yoshlarni hammasini tepalab uni terrorchi buni aynigan buni salafiy buni vahobiy deb hammasini tuflab tashlayversak uni ayirib tashlayversak bu qachon birlikka olib keladi hech qachon birlikka olib kelmaydi to'g'ri uni siz ovozini o'chirib tashlashingiz mumkin kuch bilan uni ya'ni bu bugun o'chgan bilan ertaga ichida qoladi u narsa u ichida qoladi uni to'g'irlash uchun bizni yaxshi birligimizni ta'minlash uchun qalblar birlashishi kerak qalblar birlashishi uchun biz ixtilobni ixtilofli qabul qilishimiz kerak ana o'shanda qalb birlashadi vallohu alam